Onam şahsen uzları pasportumu verip kuçuya haydegen odam. Çünkü bana terbiye alamayın. Yedim kona terbiye olmayın mı? Şanca şu yolu, maşınakı önakı terbiyem bir yolu için maşınakı yok çileği maşınakı bu kaldı. Hocanın turizm misin aliment oluydu. Turizm misin ballarım bahçesi ge tolaş ki yetedi mi, yebi çiçe ki yetedi mi? Yapamasam kvartiram yetedi, ne mi yetedi o? Mecbur mu şu işe çıkış ki? Quloq solsangiz, aslida hayotda hammaning o'z haqiqati bor. Ushbu taqdir egalari ham bir maqsad ilinjida shu jirkanch ko'chalarga kirib qolganini tan olishadi. Ammo yaratgan tomonidan toza va beg'ubor tarzda berilgan vujudni sof holda saqlash ham insonning o'ziga bog'liq emasmi? Toshkent shahrida tunda o'tkazilayotgan oriyat tadbirlari davomida ushlangan ayollarning barchasi pul topishning eng jirkanch usullariga o'zini ravo ko'rayotgan, ko'chaga chiqib erkaklar bilan ochiqchasiga savdolashayotgan paytida qo'lga olingan. Besh odam kelmi o'zi o'pishi? Uchtada, mana uch kishimizda. Mali bo'ldi. Shohini oling. Yanti o'ris qizi oling. Chilonzor tumanida o'tkazilgan sayyor sud jarayonida ham 24 yoshli ayolning ishi aynan fohishalik bo'yicha ko'rib chiqildi. U o'zining ko'rsatmalarida bu ish bilan birinchi marotaba qo'lga tushgani, aslida dugonalari bilan kafedan chiqayotgan vaqtida yigitlar ortidan qolmay tinch qo'ymaganligi uchun 100 AQSh dollariga kelishganini aytadi. Yoqtirib qolishini aytdi. Rasxotingizga pul beraman dedi. Achinarlisi turmushidan ajrashgan ayolning hozirda begona erkakdan homiladorligi, hatto shu holatida ham yana boshqalar bilan savdolashayotgani hayratingizni oshiradi. Qonunchilikka ko'ra 190-modda 1-qismini, ya'ni fohishalik bilan birinchi marta shug'ullanayotgan shaxslarga nisbatan bazaviy hisoblash stavkasining 3 barobari miqdoridan jarima jazosi tayinlanishi belgilangan. Ushbu moddaning 2-qismida, ya'ni 1 yil davomida 2 marta sodir etilgan taqdirda 15 sutka muddatgacha ma'muriy qamoq jazosi belgilanishi ko'rsatib o'tilgan. Olib borilgan tahlillar shuni ko'rsatmoqdaki, joriy yilning 8 oyi davomida Toshkent shahri bo'yicha 1277 ta holatda ma'muriy javobgarlik to'g'risidagi kodeksning 190-moddasi qo'llanilib, fohishalik bilan shug'ullanish bo'yicha bayonnomalar rasmiylashtirilgan. Ushbu ayollarni to'g'ri yo'lga boshlash uchun ularning yashash manzillari borib o'rganilib, ish bilan ta'minlash masalalari ko'rilgan. Mazkur yordamdan kimlardir o'ziga to'g'ri xulosa chiqarib, bu yo'ldan qaytsa, yana kimlardir o'zining chirkin hayotida yashashni davom ettirmoqda. Har ne bo'lganda ham yorug' yuz bilan halol turmush kechirish hammaning o'ziga bog'liq.